Bismillahirrahmanirrahim. Barcha xaloyiqni ishlarini tadbir qiluvchi, Allohning salovati va salomlari bo'lsin payg'ambarlarni jo'natuvchi, toyinki odamzodni ular to'g'ri yo'lga hidoyat qilsinlar, shariat ahkomlarini o'rgatsinlar, qat'iy dalillar va ochiq-oshkor hujjatlarni odamlarga ta'lim bersinlar deb yuborgan barcha olamlar Robbi Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Uning barcha ne'matlariga hamdu sano aytaman va u zot taoloning fazli karamidan ziyodasini so'rayman. Allohdan o'zga iloh yo'q deb, yolg'iz uning o'zi, sherigi ham yo'q. U zot o'zi yolg'iz, qahhor, karim va g'affor zot deb guvohlik beraman. Va yana Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam u zotning quli va rasuli, habibi va xalili. Barcha mahluqotlarning afzali, Qur'oni aziz bilan mukarram qilingan, davomli ravishda asrlar osha mo'jizasi bardavom bo'lgan, hidoyat talab qiluvchilar uchun nurafshon bo'lgan sunnatlar bilan quvvatlangan, barcha so'zlarini sermazmun jomilari bilan xoslangan, din kengligi bilan xoslangan Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ham guvohlik beramanki, u zotga Allohning salovati, salomi bo'lsin va boshqa payg'ambarlarga ham va qolgan solihlarga ham deb Imom Navoiy rahimahulloh xutbasini boshladi. Ali ibn Abi Talib, Abdulloh ibn Mas'ud, Muoz ibn Jabal, Abu Dardo, Ibn Abbos, Anas ibn Malik, Abu Hurayra, Abu Sa'id al-Khudri radiyallohu anhum ajma'inlardan juda ko'p yo'llar bilan, turli tuman rivoyatlar bilan bizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan quyidagi hadislar rivoyat qilingan. U zot sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Kim mening ummatim uchun 40 ta hadisni hifz qilsa, muhofaza qilsa, uni ma'nosi keng. Yodlash ham bor, saqlab qo'yish ham bor, muhofaza qilish. O'z dinining ishlaridan bo'lgan 40 ta hadisni ummatim uchun muhofaza qilsa, Alloh taolo uni qiyomat kuni fuqaholar, ulamolar jamoasida tiriltirgay" deb marhamat qilganlar. Ya'ni mana bu hadisni o'rganadigan bo'lsak, 40 ta hadisni ahamiyatini bitta shu hadisni o'zi bilan tushunib anglab yetsak bo'lar ekan. Uzot alayhisolatu vasallam aytotdilarki, kimda-kim mani ummatim uchun o'z dini ishidan bo'lgan, ya'ni dini uchun o'ta muhim bo'lgan ishlardan hisoblangan hadislardan 40 tasini saqlab qo'ysa. Saqlab qo'yish yo esda yodda saqlash bilan bo'ladi, yo kitobda yozib qo'yishlik bilan saqlash bo'ladi. Esda yodda saqlagandan ko'ra kitobda saqlaganlik ko'proq bo'ladi, yaxshiroq, manfaatliroq bo'ladi, foydasi ko'proq hisoblanadi. U endi o'shanda insonni Alloh taolo qiyomat kuni fuqaholar, ulamolar zumrasidan, jamoasidan, guruhidan qilib tiriltirar ekan. Bu juda katta, buyuk fazilat hisoblanadi. Shuning uchun ham ulamolar azaldan 40 ta hadisni to'plashga juda ko'p kuchlarini sarflashgan. Boshqa rivoyatda esa ba'asahullohu faqihan aliman. Undoq kishini Alloh olim, faqih qilib tiriltirar ekan. Ya'ni hayotda o'zi ilmi bo'lmasa ham, madrasa ko'rmagan bo'lsa ham, ustoz ko'rmagan bo'lsa ham, katta olimlik darajasiga erishmagan bo'lsa ham, 40 ta hadisni saqlab, yodlab olib qo'yganligi uchun Alloh taolo uni olim, faqih qilib yaratar ekan. Boshqa rivoyatda va kuntu lahu yawmal qiyamati shafi'an va shahida. Qiyomat kunida men uning uchun shafoatchi va guvoh bo'laman dedilar. Ya'ni kim mana shu 40 ta hadisni saqlab qo'yadigan bo'lsa, qiyomat kunida payg'ambar alayhisolatu vasallam agar uni gunohlari ko'payib ketib do'zaxga hukm qilinadigan bo'lsa, bu inson shafoat qilar ekanlar. Ya'ni gunohidan qolganidan o'tishlikda o'rtada turar ekanlar. Ey Alloh, men buni o'rtasida turaman, gunohini kechirgan. Bu kishi mani ummatim, mani hadislarimdan 40 tasini yodlagan bu deb gunohlarini amnistiya qilishga, bizani bugungi kunda aytganda amnistiya qilib yuborishlikka, ya'niki vositachi bo'lib shafoatchi bo'lar ekanlar. Shahidan, ya'ni guvoh sifatida deyotdilar. Uni o'sha insonning yaxshiligiga men yaxshi deb guvohlik beraman. Bu inson do'zaxga haqli emas, jannatga haqli degan guvohlikka
Şu manada utar ekanlar. Başka rivayette ise qila lahu udkhul min ayyi abwabil cenneti şi'ta. Oşanda insanga kıyamet günü de sen 40 ta hadisini yodlab saqlab qo'yganing uchun cennetin istegen eşigiden kırgın deyiler eken. Hisob kitabı yengil bo'lib. Yani başka rivayette kutibe fi zumratil ulema ve huşire fi zumrati şuhada. Bu insan ulamalar cemaasiden deyip yazılıp kıyamet günü de şehitler cemaası da kayta tırıltırılar eken. Bu nihayette büyük mertebe hesaplanadı. Bu şimdi bir ülken büyük mertebe ki bularga hesap kılınmaydı. Hesabı ote yengil kılıp birilerdi bularga. Muhaddislerden hafızları aynen mene şu hadisine tarihleri, yolları kub buluşuge karamey zayıfligige ittifak kılışken. Lekin fazayla amalda buna zararı yok. Ulamalar Allah'lardan razı bulsun. Aynı şu babda hisobsiz kitoblarini ta'lif qilishgan. Ya'ni 40 ta hadis to'plash ma'nosida. Men bilganlarimdan dedi muallif, ya'ni Imom Navoiy rahimahulloh Abdulloh ibn al-Muborak, Muhammad ibn Aslam at-Tusi, al-Alim ar-Rabbani, al-Hasan ibn Sufyon an-Nasawi, Abu Bakr al-Ajuri, Abu Bakr Muhammad ibn Ibrahim al-Isfahani, ad-Darqutni, al-Hakim, Abu Nu'aym, أبو عبد الرحمن السلمي أبو سعيد الماليني أبو عثمان الصابوني عبد الله بن محمد الأنصاري أبو بكر البيهقي وجد كوب لب كشلر متقدم ومتأخر علمالردن سان سناسز كشلر بو بارده قلم يرغزگرلر من الله تعالى استخارة قلب من شو قرخت حدثنا جملشته Şu yukarıda ötken büyük imamlarga ergeşken halette, İslam'ın hafızlarga ergeşken halette Allah'a istihara kıldım. Barcha ulamalar zayıf hadis bilen amel kılıçlığının caizliğine ittifak kılgeller fazayla amalda. Şu bilen birge, ben bu arada en sahih hadislerini terişlikke tayandım. Ve yine şu aradaki sahih hadiste Peygamber Aleyhisselam sizlerden şahit bo'lganingiz g'oyibga yetkazsin. Ya'ni mani huzurimda hozir bo'lib shu gaplarimni eshitganlaringiz mani huzurimda yo'q bo'lib eshitmaganlarga borib yetkazsin degan mazmunda payg'ambar alayhisolamning hadislari bor. O'shanga tayangan holatimda yana boshqa hadislari bor. Naddarallohu ra'an sami'a maqolati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Mening so'zimni eshitib, uni anglab olgan, saqlab olgan va o'zi eshitganidek qilib ado qilgan kishini Alloh yorlaqasin, yuzini go'zal qilsin, xursand qilsin degan mazmunda hadislari ham bor. Imom Buxoriy rivoyat qilgan bu ikkalasini. Mana shunga e'tiboran, shunga e'timod qilib, men shu hadislarni to'plashni niyat qildim, deydi Imom Navoiy rahimahulloh. Bu yerda mana yorlaqasin, ko'z yuzini xursand qilsin degan gap o'tdi. Shunda biroz bizga jumboqli joy bor. Yorlaqasin degani nima degani? Yuzini xursand qilsin degani nima degani? Bu degani Alloh taolo uni ich-ichidan qalbini to'rigacha xursandchilik kiritsin degani. Qachonki kishi bir inson qalbi to'la holatda xursand bo'lsa, o'sha xursandligi yuzida balqib turadi. Biro undan bir narsa nima bo'lganini bilmasa ham, sezmasa ham, xursandligi yuzidan shunda nur taratib turadi. Qalbini ichigacha kirgan xursandchilik. Mana shu darajada xursand qilsin deb payg'ambar alayhisolam duo qildilar. Demak, payg'ambar alayhisolamdan biror bir hadisni eshitib, uni yana boshqalarga yetkazishlikdagi payg'ambar alayhisolamni duoyi xayrlari bu o'sha kishiga. Kim bitta hadisni eshitsa va eshitganidek holatda qilib, anglab, saqlab qolib, yodlab qolib uni boshqalarga yetkazsa, Alloh uni mana shu qalbini to'rigacha xursand qilib, yuzida uni balqib turadigan, yuzida uniki ufurib turadigan o'sha xursandchilik holati bilinib turadigan holatga keltirsin demoqchi. Ya'niki jannatga hisobini yengil holatda kiritsin degan mazmundagi duoi xayr hisoblanadi. Ulamolardan 40 ta hadisni din usullarida, ya'ni aqida ilmida to'plaganlari bor. Boshqalari far'iy masalalarda, ya'ni shar'iy ahkomlarda to'plaganlari bor. Ba'zilari faqat jihod bobida to'plashgan 40 ta hadisni. Ba'zilari esa zuhd taqvoda, ba'zilari esa odobda, ba'zilari xutbalarda 40 ta hadisni jamlashgan. Ya'niki bitta mavzuni ichida o'zida. Ularning barchalarida maqsadlari solihdir. Alloh ulardan rozi bo'lsin.
Men esa 40 ta hadisni bularning barchasidan ham ko'ra muhimroq bo'lgan mavzuda jamlashni yaxshi deb bildim. Bu 40 ta hadis o'sha yuqoridagi nomlari zikr qilingan mavzularni barchasini o'z ichiga oladi. Va o'sha 40 ta hadisning har bittasi din qoidalaridan bir buyuk qoida hisoblanadi. Uni ulamolarni o'zlari islomning madori shundadir. Ya'ni suyanchig'i, ustuni mana shu hadisdir deb uni vasflashgan. Yoki uni islomni yarmidir bu hadis, yoki 3dan 1idir degan sifatlar bilan sifatlashgan hadislarni men to'pladim, deydi Imom Navoiy rahimahulloh. Keyin mana shu 40 ta hadisni imkon qadar sahih bo'lishligini lozim tutdim. Bularning ko'plari Buxoriy va Muslimning sahih to'plamlarida bordir. Sanadlarini hazf qildim, toyinki uni hifz qilish, yodlash, saqlab qolish osonroq bo'lishligi uchun va manfaati ham om bo'lishligi uchun. Va ba'zi joylarda lafzlari maxfiy qolgan joylarini dabt qilib, uni o'sha ketidan, bobni ketidan ergashtirib keldim. Oxiratga rag'bat qiluvchi har bir shaxs uchun mana shu 40 ta hadisni bilishi lozimdir. Chunki din ishlarining muhimlarini o'z ichida olganligidir sababi. Toatlarning barchasiga tanbihlarni o'z ichida qamrab olgan. Buni tadabbur qilganlarga bu o'zi oshkor bo'ladi. Alloh taologa suyanishim, ishlarimni u zotni o'ziga topshirishim va tayanchimdir. Hamd va ne'mat unikidir. Tavfiq ham undandir. Birinchi hadis. An Amiril Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu qol: Sami'tu Rasulullah sallallohu alayhi va sallam yaqul: Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha فهجرته الى ما هاجر اليه امير المؤمنين ابو حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه دان او كشي dedi Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem'ning shunday deyotganlarini eshitdim. Albatta amallar niyatlarga bog'liqdir. Albatta har bir kishi uchun nima niyat qilsa o'shadir. Bas kimning hijrati Alloh va Rasuli uchun bo'lsa, uning hijrati Alloh va Rasuli uchundir. Kimning hijrati erishmoqchi bo'lgan dunyosi uchun bo'lsa yoki uylanmoqchi bo'lgan ayol uchun bo'lsa, bas uning hijrati nima uchun hijrat qilgan bo'lsa o'shadir. Bu hadisni ikki imom Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil ibn Ibrohim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi bilan birga Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naysaburi radhiyallohu anhuma ikkovlari o'zlarini sahih to'plamlarida bu hadisni keltirishgan. Bu hadisni ko'p eshitganmiz, lekin bu hadisni mazmuni haqida ko'p narsalarni bilmaymiz. Alloh rahmat qilsin, Hazrat islomni madori bo'lgan hadislar sirasida 4 ta hadisni alohida yozganlar, mana shu birinchisi hisoblanadi. Uyda bu kitob bor, darsdan tashqari alohida o'qisanglar, aynan mana shu hadisga tegishli bo'lgan juda ko'p ma'lumotlarni o'zlashtirasizlar. Endi qisqaroq qilib aytadigan bo'lsak, bu hadisda innamal a'mol binniyat, amallar niyatlarga bog'liqdir deyildi. Ulamolar bu hadisni islomni 3dan 1idir deb aytishgan. Amallar niyatlarga bog'liq. Nima uchun? Chunki insondan 3 xil fe'l sodir bo'ladi. Biri niyat, bu qalb amali hisoblanadi. Ikkinchisi qaul, so'z. Uchinchisi amal, qolgan a'zolar bilan bajariladigan fe'l, ish, harakat. Mana shu 3 xil narsa sodir bo'ladi, shuni 3tasi bittasi shu. Bu niyatni ahamiyati nihoyatda katta. Biroq bunga e'tibor bermasligi mumkin. Qalbda o'sha o'tayotgan niyatni ahamiyati juda ham muhim hisoblanadi. Mo'min nimani niyat qilyapti, amali o'shanga qarab ketib qoladi. Masalan, Usmoniylar bizni Hanafi mazhabimiz fiqhini bugungi dunyo tanigan qonunlariga ko'ra tartibga solib chiqishgan. Aslida bugungi dunyo qonunlarini barchasi o'sha Usmoniylarni tartibga solingan qonunlardan o'zlashtirilgan. To'g'ridan-to'g'ri shundan olingan. Usmoniylarni qilgan ishiga
ergashishgan qolganlar, buni yashirgan holatda. Butun dunyo qonunlari, Rossiya bo'lsin, oldin ISSR paytida, undan keyin Amerika bo'lsin, Yevropa mamlakatlari bo'lsin, Isroil bo'lsin, yana boshqa-boshqa davlatlar to'g'ridan-to'g'ri mana shuni Usmoniylarni o'sha tuzgan qoida qonunlardan o'zlashtirishgan. Uni Al-Majallatul Ahkamul Adliya deb nomlanadi. 1867-yilda uni katta ulamolar boshchiligida shu narsa tartibga solingan Hanafi mazhabi fiqh asosida tayyorlangan. Mana shu to'plamni, qonunlar to'plamini birinchi bandi Al-Umuru bimaqosidiha deyiladi. Ishlar maqsadlarga ko'ra bo'ladi deyiladi. Nima degani bu desa, sharhda ana uni juda chiroyli qilib sharhlanadi. Bir kishi yo'lda ketyapti. Yo'lda biror narsaga, qimmatbaho narsaga duch kelib qoldi. Shuni oladi. Olganda yo savobga ega bo'ladi, yo gunohkor bo'ladi. Nima bilan? Niyati bilan. Agar shuni egasiga yetkazib beraman degan niyat bilan ko'tarsa yerdan, savobga qoladi. Agar ben bunu o'zimga o'zlashtiraman degan niyat bilan yerdan ko'tarsa, demak u g'osib hisoblanadi. Birovning mulkini tortib olgan, o'zlashtirgan hisoblanadi. Haqsiz ravishda. U gunohkor bo'ladi. Tashqaridan qarasa ikkalasi bitta fe'l qildi, bitta amal qildi. Yerdan birovning mulkini ko'tardi. Lekin niyatiga qarab ikki xil unga muomala bo'ldi. Biri savob oldi, ikkinchisi gunoh oldi. Shuning uchun shariatda niyatni ahamiyati juda ham katta hisoblanadi. Niyatga biz katta o'rin, e'tibor berishligimiz kerak. Har bitta qilmoqchi bo'lgan ishimizda niyatimizga avval qaraylik. Yaxshi niyatmi, yomon niyatmi? Nima niyatda bajaryapmiz o'sha ishni? Allohning roziligini topish, oxiratimizni obod qilish niyatidami? Yo undan boshqasini. Demak, mana shuni o'zida yo biz amalimizni ajratib olamiz qanaqaligini. Agar Allohning roziligini topish niyatida bo'ladigan bo'lsak, alhamdulillah, bu yaxshi niyat. Endi ikkinchi qolgan ishimiz, o'sha qilmoqchi bo'lgan ishimiz shariatga muvofiqmi, yo'qmi, o'shani bilishimiz qoldi. Shariatga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, demak, bajarish kerak o'sha ishni. Niyatimiz o'zi buzuq bo'ladigan bo'lsa-chi, darrov o'sha ishdan to'xtashimiz kerak. Allohning roziligini topishdan boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa niyatimiz. Demak, bu ishdan yuz o'girishimiz kerak. Niyatni boshida yo uni to'xtatib qo'yishlik kerak. Hadislarda payg'ambar alayhi vasallam niyatul mu'min khayrun min amalihi dedilar. Mu'minning niyati amalidan yaxshiroqdir dedi. Nima degani bu? Qanaqa qilib mu'minning niyati amalidan yaxshiroq bo'lishi mumkin? Niyat bu insonda qalbidagi narsa, qalbini fe'li, qalbini amali hisoblanadi. Uni o'zi va Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Hatto farishtalar ham bilmaydi buni. Shuning uchun uni yozish olmaydi. Faqat Allohning buyrug'i bilan yozishadi. Hadisi Qudusiyda Isro kechasida payg'ambar alayhissalom Allohning huzuriga chiqib tushganlaridan keyin xabar berib aytadilariki, Alloh aytadi: "Mo'min bitta yaxshilikka qasd qilsa, ya'niki niyat qilsa, unga bitta yaxshilik yoziladi. O'sha qasd qilgan yaxshiligini amalga oshirsa, 10 tadan 700 gacha va undan ziyod unga ajr savob yoziladi", dedi Alloh. Demak, mana shu hadisga Qudusiyga qarasak, sal zid kelayotganga o'xshaydi. Yaxshi amalni niyat qilsa, qasd qilsa bitta ajr, uni amalga oshirsa 10 ta ajr. Qanaqa qilib niyat amaldan yaxshi bo'lishi mumkin deyilsa, mu'min banda amaliga ko'ra jannatga erisha olmaydi. Niyatiga ko'ra erisha oladi u jannatga. Chunki jannat abadiydir. Amali esa o'lchamli. Amaliga yarasha jannat beriladigan bo'lsa, jannat mukofotlari unga uzoqqa cho'zilmaydi. Chunki jannat abadiy. Bizani yerda yashagan 60, 70, 80 yillik umrimizga u to'g'ri kelmaydi. Chunki avvalo o'zi o'shanchalik amal qilmaymiz. Bor ana yashagancha muddatda jannat bizga mukofot qilib berilsa, 80 yildan keyin jannatdan chiqib ketishimiz kerak. Haqqimiz tugadi deb. Dunyoda 80 yil yashadim, 80 yil ibodat qildim. Bo'ldi, endi bu yerga haqqim qolmadi deyish kerak. Nima uchun mu'minga abadiy jannat berildi deyilsa, agar u dunyo hayotida abadiy umr kechirganida edi, farazan, niyatida u Allohga abadiy itoat qilish edi.
abadiy ibodat qilish edi qalbida. Ana o'sha niyatiga ko'ra abadiy jannatga erishadi. Kofir ham xuddi shuningdek abadiy do'zaxga nimaga sazovor bo'ldi deyilsa, amali bilan emas, niyati bilan. Chunki amaliga ko'ra jazo berilsa, u ham 70 yil, 80 yil kofir bo'lib yashagan bo'lsa, o'shancha yil muddatdan keyin do'zaxdan ozod bo'lish kerak edi. Ammo uni niyati abadiy Allohga isyon qilish, itoatsizlik, bo'ysunmaslik edi. O'sha niyatiga ko'ra abadiy do'zaxga u haqdor bo'ldi, loyiq bo'ldi deyishadi. Demak, mana shunga ko'ra qalblarimizdagi niyatlarini naqadar buyuk ekanligini, Allohning huzurida, Allohning nazdida buni darajasi buyuk, yuksak ekanligini biz tushunishimiz kerak. Va yana har bitta amal qiladigan amalimiz o'sha niyatga bog'liqligini bilaylik. Niyat bo'lmasa, amal ham bo'lmasligini tushunib yetaylik. Oriflardan ba'zilari aytishadiki, niyatdan murod o'sha xolis Allohning o'zi uchun bajarish amalni. Xolis Allohning rizoligini topish, shuni qasd qilish. Buni xolislik deyiladi. Ixlos deyiladi boshqacha qilib aytganda. Ixlos Alloh taoloning siridir. Uni na farishta biladi, yozay desa, va na jin shayton biladi, buzay desa, va na havo biladiki, og'dirib qo'yadi, qo'yay desa degan ekan. Ya'ni farishta ham bilmaydi niyatni, ixlosni kitobiga yozib qo'yay desa, shayton ham uni buza olmaydi. Havosi ham uni og'dirib boshqa yoqqa burib qo'ya olmaydi. Alloh taolo ba'zi rivoyatlarda keladi, buyurar ekan farishtalariga, bandamga mana shuncha shuncha savob yozlaring deb. Farishtalar hayron bo'lishar ekan. Ey Rob, axir biz unda bunaqa amal ko'rmadik-ku. Deysa, u niyat qildi. Shuni o'zi menga yetadidir ekan. Niyatini o'ziga Alloh o'sha farishtalarga buyurib mana shuncha shuncha savoblarni yozdirib qo'yar ekan. Ana shuning uchun niyatni ahamiyatini, buyukligini biz tushunib yetishimiz kerak. Yuqorida aytilgan ishlardan, demak bu hadis islomning 3dan 1 deyildi. Biri qalb amali bo'lsa, ikkinchisi so'z. Faqat so'z bo'ladigan bo'lsa, u ham amalga kiradi. Og'zimizdan chiqayotgan gap, so'zlarga ham biz e'tibor beraylik. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu ga payg'ambar alayhisolatu vasallam bir hadis aytdilar. Shunda u savol tarzida e'tiroz bildirdi. Tushunmaganini bilish uchun. Afanu akhaz bima naqulu ya Rasululloh. Bu oddiy gap-ku, shu gap bilan ham hali javobgarlikka tortilamizmi, hisob-kitob qilinamizmi? Og'zidan chiqib qo'ydi-da deganda e'tiroz bildirganda, voy hak ya Muaz. Va hal yakubun nasa ala manakhirihim aw ala wujuhihim fi an-nar illa hasa'idu al-sinatihim dedilar. Shoring qurigur Muaz, axir odamlarni yuz tuban, boshqa rivoyatda tumshug'i bilan do'zoxga uloqtirilishligiga og'izdan chiqqan narsalar sababku dedilar. Borib birovni o'ldirishi shart emas ekan, qon to'kish shart emas ekan, birovni molini o'zlashtirishi shart emas ekan, o'g'irlik va hokazo kabi narsalarni qilish shart emas ekan. Og'izdan chiqadigan shu gap so'zni o'zi insonni do'zaxga mahkum qilishiga yetarli bo'lar ekan. O'zini og'zidan chiqqan gap so'zlar. G'iybat bo'ladi, chaqimchilik bo'ladi va hokazo kabi odamlarni izzat obro'sini to'kish, haqorat qilish va hokazo kabi ishlarni juda ko'p turlari bor, faqat og'iz bilan bajariladi. Ana shuni o'zi yetarli ekan insonni yuz tuban do'zaxga uloqtirilishligiga. Demak, niyatdan tashqari og'zimizni ham biz mahkam qilishligimiz undan faqat man kana yu'minu billahi falyaqul khayran aw liyasmut degan hadisga asosan kim Allohga va oxirat kuniga iymoni bo'ladigan bo'lsa yo yaxshi gap gapirsin yo jim tursin dedilar. Demak, iymonning shartlaridan, uni mukammilotlaridan, kamolatga yetkazuvchi shartlardan bittasi qilib qo'ydilar. Kim nima gapirmoqchi bo'lsa, avvalo og'zidan chiqadigan gapiga qarasin. Yaxshi gapmi, yomon gapmi? Shu gapiga ajr savob oladimi, gunoh oladimi? Ajr savob oladigan bo'lsa gapirsin, bo'lmasam jim tursin dedilar. Bu iymonning shartlaridan deb qo'ydilar. Kimdaki mana shunga amal qilmas ekan, bilsinki unda iymon zaifligi bor. Iymonida nuqson bor. Iymonida ishkali bor. Shuning uchun u bunga bo'ysuna olmaydi, bunga
Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bu tavsiyalarga taslim bo'lolmaydi. Iymonda nuqsoni, zaifligi borligi sababli. Agar iymoni mukammal bo'lganida edi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga darhol taslim bo'lgan bo'lar edi, itoat qilgan bo'lar edi. Yomon gapni og'izdan umuman chiqarmagan bo'lar edi. Abu Bakr radhiyallohu anhu ni ba'zi bir odatlari bor ekan. Ko'p holatlarda og'izlariga tosh solib berar ekanlar. Nega deysa, odam tabiati shunaqa bo'ladi-da, bir joyga borganda, ba'zi bir narsalarni eshitganda, ko'rganda, o'shanga nisbatan raddul fi'l deyiladi arab tilida, javob bergisi kelib ketadi bo'g'ida, qiziqqonlik qilib. Shu gapiraman desa, tosh xalaqit qiladi. Keyin to'xta o'ylaydi. Shitga aralashishim, shu gapni gapirishim o'rinlimi yo noo'rinmi deb. O'rinli bo'lsa, toshni olib turib keyin gapiradi. O'rinsiz bo'ladigan bo'lsa, qo'y gapirmay qo'yaver, ichinda qoya qolsin deydi. Tosh ushlab qoladi shunda. Insonni tafakkurga chorlaydi. O'ylashga chorlaydi. Shu gap o'rinlimi gapirishing yoki o'rinsizmi? Shuning uchun ham salaflarimiz juda ajoyib so'zni aytgan bu borada: "Man hasaba kalamahu min amali, qallat kalamuhu illa fi ma ya'ni." Kim o'zini og'izdan chiqadigan so'zini, gap so'zini amalidan deb hisoblasa, ya'ni taroziga tortiladigan, yaxshisi yaxshi bo'ladigan, yomoni gunoh bo'ladigan deb taroziga tortiladigan amaldan deb hisoblasa, o'z-o'zidan gap so'zlari kamayib ketadi. Uchinchisi endi amal. Bu qolgan a'zolar bilan bajariladigan amallar. Inson mana shu 3ta holatdan birida bo'ladi. Shuning uchun o'sha amallarda ham demak e'tibor berishlik kerak. Allohni rozi qiladigan amallarni bajarib, u shariatga muvofiq keladigan holatda bo'lishi kerak. Ana o'shalarini bajarishlikka demak buyurilganmiz. Shuning uchun ham aynan mana shu hadis islomni 3dan biri deyildi. Niyat, qaul va amal bo'ladigan bo'lsa, bu hadis shuni bitta qismini o'z ichiga to'laligicha olib ketdi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك